qozog'istonlik boratning bachkana sarguzashlari haqida hikoya qiluvchi borat filmi rasmiy ostona hujumlari nishoniga aylandi yu o'ziga katta reklama qildi madaniyat hududidan chetga chiqib siyosiy tortishuv obyektiga aylangan boratning badiiy azar sifatidagi qimmati chetda qolib bahslashuvchilar filmdagi hazil mutoyibaning siyosiy axloq me'yorlariga qanchalar to'g'ri kelishi xususida aytishdilar borat ijodkorining diktator filmi premyerasi o'tar o'tmas bu film tug'dirgan reaksiyalarning ham ayni yo'nalishda ekani diktator filmining bosh qahramoni адмирал генерал деган ўзи йўқ мақомга эга, ўзи йўқ водия деган Африка davlat ҳукмдори aladin u xalqaro maydonda nom chiqargan diktatorlarning yig'ma obrazidir yosh va jozibali qizlar qo'riqchiligida yurgan liviya diktatori muammar qaddafiy o'z yaqinlari va qo'l ostidagilarga qo'ltig'ini o'ptirgan iroq diktatori saddam husayn oy va yil nomlarini o'zgartirib ularga o'zi va onasi nomini berib chiqqan turkman safar murod niyozov aladin timsolida bitta qiyofaga birlashadi the of AIDS. Admiral General, welcome to New York City. And while you're here, I highly recommend a visit. Har ikki gapning birida g'arbga o'lim deyishni yaxshi ko'radigan amerikani spid vatani deb ataydigan Aladdin imkon tug'ilishi bilan g'arbga sayohat qilishni erkin hayot taklif qiladigan barcha lazzatlardan foydalanishni xush ko'radi. Megan, you worth every penny. admiral we'll general we'll aladin obrazi vositasida sasha baron koen g'arbning dunyo diktatorlariga nisbatan qo'llab kelayotgan ikki yuzlama siyosatiyu inson haqlari mazlumlar himoyasi haqida qilib kelayotgan quruq bayonotlarini ham hajf qiladi god aftenoovrybodfor over four decades the people have the time has come for him to step aside we must keep on with the nato mission and bring him to justice. filmda aqsh prezidenti Barack obama davlat kotibi Hillary Clinton, britaniya bosh vaziri david Cameronlar bayonotlariga ham joy beriladi diktator filmi jahon kino ekranlariga chiqar chiqmas borat premyerasi kabi yana tanqidlarga sabab bo'lmoqda diktator ochiq fahsh sahnalari va musulmonlarga qarshi yuz yildan beri mavjud masxara omiz munosabatni gavdalantiruvchi ahmoqona filmdir deydi nufuzli haffington post nashri chop etgan taqrizida amerika islom munosabatlari kengashi faoli munira sida tarixiy arab bahoriy sisyonlaridan so'ng koen nafratga uchragan yaqin sharq diktatorlari haqida film qildi ammo u filmda bu diktatorlarni mazax qilishni musulmonlarga qarshi stereotiplar bilan sahiylarcha qorishtiradi va arab madaniyatini sivilizatsiyadan uzoq zo'ravon va xotin qizlarni xo'rlovchi arablarni esa tuyakash va yahudiylardan hazar qiluvchilar qilib tasvirlaydi o'z sayoz mahsulotini tomoshabinga o'tkazish uchun koen musulmonlarga qarshi o'ta sayoz va gul aksil arab manzaralari ustiga qurgan deyiladi hafhington post taqrizida jumladan boratni sotish uchun etnik stereotiplarni bo'rttirganlikda tanqid etilgan koen endilikda diktatorni tomoshabinga o'tkazish uchun uni aksil islomiy hissiyot va qo'pol fahshga urab taqdim etayotganlikda ayblanmoqda ayni shunday tanqidlar bahonasida bir qator musulmon davlatlari diktator namoyishlarini taqiqlab qo'ydi ular orasida tojikiston va eron bor